Kadirli dostlar, 2000-ci ilinin kırıp gelişige 10 saat vaxt oldu. Yangi 1000 yillik bu saatte... Oyarçan esatib oldum. Barakalla. Dadam kaçan keledi lan? Men keçirim yeri. Bilsen o dadenin işleri güdeyem kop. Şunun için biraz... Oy, güdeyem çiroyli bu. Oy can, namınca kopa patarlımasayız biraz dam olayım. Ahir dadem dasturxonda xilma-xil ovqat bo'lishini yaxshi ko'radi. Hayronman, bularni kimga yediraman? Aftidan yangi yilni yana ikkalamiz kutadiganga o'xshaymiz. Men hali go'zallik saloniga kirib chiqishim kerak. Tezda qaytaman, oyi. Samira, jonim opa. Asalim, nozik oyim seni kirib kelayotgan. Yangi yil bilan tabriklayman, asal. Men ham yangi yil muborak bo'lsin. Bilasanmi, qanday tilak tilamoqchiman senga? Stop. Beg'ubor va sof muhabbat. Ishon, jonim. Meni qalbim haqiqiy beg'ubor sof muhabbatni qo'msaydi, jonim. Rahmat, Sodiq aka. Telefoningizdan qo'ng'iroq qilsam maylimi? Kenish ne mojna canım? Seni güzel tabassimin uçun men hemen arsaki tayyorman Samira hanım. Rahmet. Alo, tuzum soycan? Sarvar Halim idi ama? Gitti mi? Geçiriz yaşlı kız, sizi çocuğunuzu bilmem. Dadam ne için? Bu ruziz uyda kop getir sizde. Oranglarda Samira kim? Men Samira mı? Sizi küçü yaptı, tiye sahnege. Oya, sahnege çakırış yaptı, keyro telefon kılama. Hop mu? Bopta. Rahmet. Sen bilesen mi, ben Uzbekistan'daki Michael Jackson. Bilmiysem. Bana kare, ben profilden kopra okşayım bana. Kare, ha? Kare. Woohoo! You're not been anything about you, baby! Woohoo! Kale, zora? Samira, kayolarda kop gittin. Ne de gevçki? Nastrayeni? Omat yor busun. Yangi nomlar, aziz dostlar. Biz sizler gene bir de sürpriz dayanlap koyganmiz. Ihtimolinglar, estradamızın olgusu yıldızları Sayaka guruhi. Kızım, koy onu kıkma. Onun hammasını çünedi, geçirdi. Oyun bunu Allah kaçan fahımlayken. Biz semlen ülkeyini deyip, uzumuzda hiç narsı olmadan da yakalık kursa deyipmiz. Gap geçiriş geçirmezlik deyemez. Gap hiyonatta. Siz bir karorga gelişiz gerek. Albatta bizlarni deysa shundaymi? Shundaymi? Gapiring, dada. Vaqt kelib albatta tushunasan meni. Hayot sen o'ylagancha oson emas, Samira. Yaxshi. Men oyim bilan gaplashaman. Agar senga shu kerak bo'lsa, men bir qarorga kelaman. Umid qilaman. Vaqti kelib meni albatta tushunasan, qizim. Thank you.
Barakalla, yaxshi final. Feruz opa, olovli doiraning ichida bolalar emas, men bo'lishim kerak deb hisoblayman. Shunda yana ham ta'sirchan chiqadi. Samira, bu xavfli. Hech kim bunday qilmaydi. Pirotexnika yoni bo'lgandan keyin bolalar bilan joy almashasan, qarabsanki sahna o'rtasida bo'lasan. Hamma shunday qiladi. Feruz opa, men hammaday qila olmayman. Keyin nimaga yigitlar olovli doiraning ichida turishsa xavfsizmas-u, men tursam xavfli. Qayoqqa olib ketyapsizlar buni? Repetitsiyadan keyin qisaylar bo'lmaydimi shuni? Samiraxon, men 20 yildan beri shou-biznesdaman. Shunday ekan, kimga xavfli, xavfli emasligini bilaman. Men umuman olovli doiraga qarshiman. Sen o'zing uni o'ylab topgan ekansan, qoidaga rioya qil. Hamma narsaga aqling yetadigan bo'lsa, o'zing repetitsiya qilaver, tushundingmi? Feruz opa, Samira to'g'ri aytibdi. Pirotexniklarimiz barini aniq hisob-kitob qilishgan. Axir qo'shiqni xuddi shu joyda, Samira olovli doira ichida bo'lsa, yana ham ta'sirli chiqadi-yu. Ta'sirli, ma'sirli. Senlarga ta'sirchan bo'lsa bo'ldi. Feruz opa, axborotlaring uchun texnika xavfsizligini hech kim bekor qilmagan. Assalomu alaykum, Feruz opa. Xo'sh, uydagilar qalay? Rahmat. Kayfiyatingiz qalay? Qo'y sen, Alisher. Qanday muammolar bor? Alisher aka, Feruza opaning gaplariga qaraganda, olovli doiraning ichida men emas, raqqoslar bo'lish kerak ekan. Unaqada bu nomerimiz ma'nosi ketadi. Shuncha pirotexnikani nega buyurtirdik? Oddiygina o'tkaza qolaylik. Samira, qizalog'im meni. Biz oddiygina o'tkaza olmaymiz. Nimaga desang, sen o'zing o'zgachasan. Sen betakrorsan. Gapim to'g'rimi, Feruza opa? Endi esa repetitsiyani tugataylik. Menimcha bugunga yetadi. Biz esa barcha muammolarni hal qilib, hammasini senga ma'lum qilamiz ertaga. Xo'p. Yigitlar, repetitsiya tugadi. Hammaga rahmat. Xayr. Xayr, Feruza opa, yaxshi qoling. Men sizlarga nima degandim boya? Bu qanday bema'nilik? Ha, gullar uchun rahmat. Ha, ko'rdim. Oldimga kelsangiz bo'lardi. Shunchaki 5 daqiqaga kirdim. Soat 8 da koreyslar bilan uchrashuvim bor. Birinchi. Undan keyin yaxshi bilaman. Repetitsiyang paytida kimdir qarab turishini yoqtirmaysan. Ana u tullagan ola qarg'anaga yopishib oldi senga. Marhaba aka. Aytgandim-u, tanimagan odamlaringiz haqida yomon gapirmang deb. Ha, yaxshi. Samira, ertaga sen bilan uchrashishimiz shart. Shuni unutma. Ehtimol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, yaxshisi ertaga qo'ng'iroqlashaylik. Bugun pastiq charchaganman. Qani tezroq uyga borsam, maza qilib uxlasam. Ha, yaxshi. Demak, ertaga. Ertaga Yanani ko'rgazmasi. O'sha yerda uchrashaylik. Samira, men ko'rgazmaga bora olmayman. Bugun amakim uchib kelganlar Shvetsariyadan. Shu munosabat bilan dadam ziyofat beryaptilar. Ziyofatda sen ham bo'lishingni istayman. Voy, nima bu? Nima, men u yerda ashula aytishim kerakmi? Yo'q, yo'q, kerak yo'q. Ashulachilar bo'lishadi. Sen ziyofatga meni qayliqim sifatida kelasan. Marfaga tushunmadim, meni qo'limni so'rayapsizmi? Rozi bo'ldim. Nimaga shivirlab? Demak, gap bunday, hech qanday ko'rgazma yo'q. Ertaga kechki payt tayyor bo'lib tur. Ha, aytganday, uzrini taqishing kerak. Albatta. Men hech kimga hech narsa va'da qilmaganman. Rozi bo'l. Ma'ruf. Ha, oyi. Sen bilan gaplashmoqchi edim. Ota yo'qda. Nima haqidaligini ham bilaman, oyi. Sen kap-katta mustaqil yigitsan. Hamma narsaga o'z mehnating, zakovating bilan erishgansan. Hamma seni taniydi, hurmat qiladi. Bizni zotimiz, ismimiz, sharfimizdan qat'iy nazar. Oyi. Gapimni bo'lmay iltimos. Bilaman, sen qabul qilgan qarorni biz bekor qila olmaymiz. Lekin bir narsani aytib qo'yay. O'sha otarchi seni xotiring bo'lishini istamayman. Oyi, Samira juda ham yaxshi qiz. Nimaga sizlar artistlarga, ashulachilarga bunaqa munosabatdasizlar? Ular ham bizlarga o'xshagan odam. Faqat ular ko'proq nazarga tushishadi. Mana shuning uchun ular haqida har xil bo'lmag'ur mish-mishlar tarqatishadi. Ularni bari bo'xton oyi. Axir Samirani ko'rgan emasmiz. Ko'rishni ham istamayman. U dunyoyu bu dunyo rozi emasman. Meni xonadonimda unga joy yo'q. Men Samira xotinim bo'lishini istayman. Qarorimni hech kim o'zgartira olmaydi.
iltimos. Yaşlab o'ylab ko'r. Bunga hojat yo'q aya. Bilasiz-ku, bir narsaga ahd qilsam yetmay qo'ymayman. Shoshma. Men seni tan soqchi bo'laman. Qo'ymanglar. Hoy. Kim bor bu yerda? Sekin, sekin. Qo'shnilarim qarasa. Sekinroq. Samiraxon, qizalog'im senmisan? Oyjon, salom. Yaxshimisiz, Tobaxpa? Ma'ruf bugun Samirani qo'lini so'radi. U bo'lsa ikkilanyapti. Unga ayting, iltimos rozilik bersin. To'yda bir mazza qilib o'ynagim kelyapti. Buncha qo'rqmasalaring qizlar, shoshilmasdan bir boshdan uyga kirib gapiringlar. Yo'q, men ketdimdir, bari pa kech bo'ldi. Hammasi Samirani o'zi aytib berar. Chimoq-chimoq bo'ldi. Xayr, yaxshi bo'lsin, deyapti. Kiroqqa qiz. Ering. Ke o'tir, o'tir. Bugun kotlet pishirdim. Sen yoqtiradigan. Hozir ovqatlanamiz. Oyjon, olma yeyman. Yanami? Parxiz ham olsin. Oyjon. Nimaga hech narsa so'ramayapsiz? Nima so'rashim kerak? Lozim topsang, o'zing aytib berasan. Hammasi komil aytib bergandek bo'ldi. Gol! Zo'r o'yin. Chaynashga nima bor? Kotletlar. Kotletlar deng. Salom, Samik. Internetda bugun o'qib qoldim. Mafiyaga turmushga chiqayotganmishsan? Darrov yozishdim. Sarvar, bolam, nima deyapsan? Oyjon, gapiga quloq solmang. Qani gapiraveradi. U Ma'rufni aytayapti. U oddiy yigit. Shunchaki boy oiladan. Qanday qarorga kelding? Men uni sevmayman. Lekin jon holimga qo'ymayapti. Balki otingga qo'ng'iroq qilib maslahat qilarsan. Men dadam bilan gaplashmayman. Men uchun u odam yo'q. Nimalar deyapsan, qizim? Qo'ng'iroq qilib maslahat qil oting har holda. Oyjon, unday qila olmayman, tushuning. Eh, qizalog'im. Biz Sarvar ikkimiz sen bo'lmaganingda ko'chada qolgan bo'lardik. Oyjon, nimalar deyapsiz? Unaqa demang. Butun uy ro'zg'or seni zimmangda. Eri tashlab ketgan ayol senga nima maslahat bera olardi, qizim? Unaqa demang, oyi. Biz hammadan qanoatli, sabr-toqatli, mulohazali odamlarmiz. Ishoning. Qalay odam ko'pmi? Oy, Samira, birinchi bor sahnaga chiqqanimda ham bugunchalik asabiylashmagan. Yana qo'ysang-chi, hammasi yaxshi bo'ladi. Я успела. Ну, настроение. Рахмат, qizlar, rahmat. Minnatdorman. Rahmat. Rahmat. Minnatdorman. Aziz do'stlar, sizlarni birinchi ko'rgazmamda ko'rishimdan g'oyat xursandman. Men juda ham hayajondaman. Chunki bu kunni 3 yil kutdim. Aytki buyurmaysizlar. Ushbu asarlar bugungi hayotimizdan kichik lavhalar xolos. Rahmat. Minnatdorman. Yoqyaptimi sizga? Ha, juda ham. Sizgacha. Menga yoqmayapti. Juda ham chiroyli. Hayotda bunaqa bo'lmaydi. Qanaqa bo'ladi? Tabiatda hamma narsa muvozanatda. Har qanday go'zallikda bir misqol bo'lsa ham xunuklik bo'ladi. Zulmatga yorug'lik, qabohatga ezgulik qarshi turadi. Bu yerda esa hammasi go'zal, bayramona. Xuddi yaltiroq jurnaldagidek.
chizish texnikasi yaxshi-yu, lekin juda ham shirin turish bari. Nima? Dunyoni shunday go'zal ranglarda ko'ra oladiganlar borligiga ishonmaysizmi? Pushti rangda demoqchimisiz? Yo'q, ezgu rangda. Siz ham rassommisiz? Yo'q, hunarmandman. Nur va soya bo'yicha. Suratkashman. Sizchi? Men Yananing dugonasi, Samira. Tanishganimdan xursandman, Samira. Said. Dugoningiz rasmlarini ko'rib, o'zimni havaskorona fikr mulohazalarim bilan dili zahra qilib qo'ymagan bo'lsam kerak. Meniki yo'q, lekin o'ziga aytmaganingiz ma'qul. Xafa bo'ladi. Yaxshimisiz, Samira? Hammasi tayyor. Yaxshimisiz? Biz dugonamizga kichkinagina sovg'a tayyorlab qo'yganmiz. Ko'rgazmaga xush kelibsiz, muhtaram do'stlar. Mashoyixlarning iqtidorli odam hamma narsada iqtidorli bo'ladi degan naqli aynan bizning yaniga taalluqli. Bugun u yorqin rassom. Kuni kecha esa bizni guruhimizga yozgan Yananing qo'shiqlarini butun yurtimiz sevib xirgoya qilardi. Hozir men ana shu qo'shiqlardan birini sizlarga aytib beraman. Sen ketding, sen ketding. Qo'shig'ni yaxshi aytarkansiz, Samira. Rahmat, Said. Bu meni kasbim. Qo'shiqchiman deng. Juda qiziq odam ekansiz. Xuddi boshqa sayyoradan kelgandek. Ha, men qo'shiqchiman. Keling konsertimga suratga tushirasiz. Jonim bilan. Meni nodonligim uchun kechiring. Men musiqani uncha yaxshi tushunmayman. Iye, bu yerda ekansizlar-da. Xayrli oqshom. Mana Yananing tabriklab bir varakayiga go'zal Samirani olib qochib ketgani keldim. Said, bu Maruf. G'oyat xursandman, Maruf. Samirani qayg'iman. Samira, ikki og'iz gapim bor edi. Yana bir bor uzr so'rayman. Yana? Ha? Maruf aka, meni qayoqqa sudrayapsiz? Shoshma, hozir. Ikki og'iz so'zingizni shu yerda aytavering. Samira, qanaqa ikki og'iz so'z? Bizni kutishyapti axir. Biz kelishgan edik-ku. Sen baribir kelibsan, ashula aytib yuribsan, tushunaman albatta dugonalaring. Endi esa amakim oldiga boradigan vaqt bo'ldi. Uzuni ko'rmayapman. Men sen kelasan deb va'da berganman, borishga majbursan. Maruf aka, keling boshidan kelishib olaylik. Birinchidan, men sizga qaliq emasman. Ikkinchidan, nimaga doim menga majbursan deysiz? Kechirasiz, men sizga qarzdor emasman, ayniqsa amakingizga. O'zik masalasiga kelsak, mana oling. Muhabbatni bunday izhor qilishmaydi. Samira qanday izhor qilishadi? Xo'sh. Qancha bo'ldi buni boshlanganiga? 2 oycha mana shu sayt ochilgandan beri. Keyin meni qo'rqitib xatlar yubora boshladi. Imonim komil, xat muallifi ham, saytdagi odam ham bir kishi bo'lish kerak. Nega buni qilyapsan? Mana qarang. Samira Alijonova otarchilardek boyvachalar ziyofatida ashulaytyapti. Endi xatni o'qiymiz. Pastkash, sen nomusingni sotishga ham tayyorsan. Tiliyam yozish uslubi ham bir xil. Ha. Bu yozuvchining kasali og'ir.
Uni topish kerak, boshqa ablahliklar qilmasidan oldin. Nazarimda doim orqamdan kuzatib yurgandek. Men bilan biror narsa yuz berdimi, tamom, hammaga ma'lum bo'ladi. Xuddi guvohi bo'lgandek. Qani qanday yangiliklar bor ekan? Alisher aka, bu hozirgina bo'lgandi-yu. Bitta yarimtadan gumoning bormi? Nimalar deyapsiz? Yaqinlarim orasida bunaqa odam yo'q. Muxlislarim ichidan qidirish kerak. Shunaqa degan? Barini xayolingdan chiqarib tashla. Bu ish bilan mutaxassislar shug'ullanishadi. Har safar samolyotdan chiqqanimda beixtiyor ko'zlarimga yosh keladi. Zero meni dimog'imga qadrdon shahrimdan qaytarilmas mast qiluvchi sof havo suriladi. Men dunyoni ko'p kezdim. Bunga birinchi sababchi meni eng mehribon, eng yaxshi ko'rgan akam Otabek aka. U kez avvalgidan ham Mahmadana bo'lib qopti, qisqaroq qilsin. Gapiraver ukam. Gapingizni indolosini gapiring. Bechora qo'limdagi qizib ketdi-yu. Iltimos, qisqaroq qiling. Xuga bo's. Qanaqa bo's? Xuga bo's. Ha, tushunarli. Salom, shoyli oilamizning umidli yosh avlodi. Salom, menga qasaros qadrli jiyan. Nega yosh keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum. Assalomu alaykum ajon. Xo'sh, shoshma, shoshma, o'tirib olsin. Hammaga yoqimli ishda ha. Botir amaking oilamiz haqida ajoyib qadoq so'z aytayotgandi. Davom et, Botir. Men oilamiz shajarasini tuzishga muvaffaq bo'ldim. 7 avlodimizni aniqlash menga nasib etdi. Bizni bobokalonimiz Xitoyda elchi bo'lgan ekanlar. Aha. Ularning amakivachchalari Qo'qon xonining maslahatchisi bo'lganlar. Hojibekovlar avlodida kimlar bo'lmagan deysiz? Badavlat savdogarlar, mashhur qozilar, prokurorlar, qisqasi ko'plab hurmatli odamlar. Ayollarimiz ham obro' e'tiborli, juda hurmatli, yaxshi oilalardan bo'lishgan. Men mana shu qadaqni bizning dono va buyuk bobolarimiz uchun. O'tir, Botir. Men qo'shimcha qilmoqchiman. Taqdir taqozosi bilan ba'zilar itoatkor bo'lib, kimdir hukmdor bo'lib tug'iladi. Buni biz o'ylab topmaganmiz. Lekin Hojibekovlar avlodi hech qachon tobe bo'lmagan. To'g'rimi, Botirjon? Albatta, albatta. Xo'sh, ammo ommaga hukmdor bo'lish uchun odam o'z ixtiroslarini jilovlay bilishi kerak. His tuyg'u bilan emas, aql bilan yashashi kerak. O'g'lim, senga bir gapni aytib qo'ymoqchiman. Oilamiz va ajdodlarimiz yaratgan barcha narsa vaqt kelib senga nasib etadi. Qo'lingga o'tadi. Lekin sen o'ylamay qo'ygan qadaming bilan oilamiz obro'sini yerga urma. Dada, nimalar deyapsiz? Aytmoqchimanki, ziyofatga bir o'zing kelganingdan xursandman. Biz onang bilan xavotirda edik. Xayriyat, sen to'g'ri qaror qabul qilibsan. To'g'ri. Gap bu yerda deng. Unday bo'lsa hammanglar bilib qo'yinglar. Men bir qizni sevib qoldim, ismi Samira Alijonova. Unga uylanmoqchiman, u bizni oilaga munosib qiz. Bu qat'iy qaror va uni hurmat qilishingizni so'rayman. O'sha ashulachi munosib. Ana ko'rdingmi? Eshitdingmi? Oh. Oh, ikkilama, stop. Ashulet. Otabeyka muzika je ne rabotet ke? Ayt! Sometimes love you, love you, side bit, love me. Stop
It's a lot of you. Baskari, to mess you will, even if it's possible. You raise my now. Hold it up. Let me so raise my come. Hold it. Pulunu bir varlari. San'atkorga nima kerak? E'tibor. Endi Xo'sh. Shular munosib odamlarmi? Ular nomusini ham pulga sotib yuboradi. Ularda nomus nima qilsin? Meni qalig'im haqida. Yomon gapirishga hech kimning haqqi yo'q. Meni qarorimni hurmat qilishinglar kerak. Afu etasizlar, biroz hissiyotga berilib ketdim. Kelinglar, shu gap uchun ichaylik, a? Samira, Samira, seni kütürüp gözlerim tört buldum. Oy canım, menge kara. Senge ben sürpriz deyilip koygen. Malikelerimiz duet etemiz. Kale ya, Iron B. Wait, duet. Nümalar deyapsız. Nüma kıttı, nüma kıttı. Yürüme senge hazır hamasını düşündürüp yeremem. Biz ikelerimiz duet etemiz. Zor buladı. Karap durgun. Iron B, Iron B, Iron B. Ha, kale ya. Koyun ya. Yürüme senge uzun yakışılıp hamasını oraya deyilip koygen. Yür canım. Iron B. Geç aytıp koygen misin? Bugun aytmagan bo'lsam, ertaga ertalab aytaman. Endi bizning malikamizsan. Bilasanmi, malika kim? Malika bu shahzodani xotini. Ha, xotini. Sizga nima bo'ldi o'zi? Nimalar deyapsiz? Nima, nima? Nima bo'pti? Nima bo'pti? Zato, Samira, Samira, kecha men guvohi bo'ldim. Kecha Ma'ruf otasi bilan aytishib qoldi seni deb. Gapida turib oldi. Samira meni xotinim bo'ladi, gap tamam va salom. Dedi. Dadasi buni eshitib juda qattiq xafa bo'ldilar, bilsin. Salom Temur. Yaxshimisiz? Otasini ahvolini ko'rib shunday rahmim kelib ketdi. U yerga nega bordingiz? Ya sami bliski druk semyi. Ha, aytgancha, ularga aytib qo'y, men Elvis Presley. Tütülkide tütülki o'xshatib qo'yaman. Ular klassikani yoqtirishadi. Kecha ulguramiz. Sodiq aka, men nimaga chaqiruvdingiz? Voy, nimaga bo'lardi? Yangi proyekt, yangi proyekt. Duet. Tushundingmi, Timur, bizani muzikani qo'yib yuborgan? Qo'yib yuborgan? Qaysi muzikani? Qaysi bo'lardi? Haligi duetni, Samira va Sodiq duetini, nimasan, tomining ketgan. Sodiq, bu tomoshani nima keragi bor? Mayli, sen aytganday bo'lsin. Mana bunda qilamiz, qarab tur. Iron B. Sahna chiqamiz. Zimiston. Pizdalet. Da, man. Chiqamanda Free Samuel Baker. Papuxam yemza kimyomoning. Everybody. San, sahnani u burchagidan. Biz sahna ortasiga birga chiqamiz. Hamma xushidan ketib qoladi, ishonaver. Samira i Sadiq, qalay? Sodiq aka, nima ichyapsizmi? Keling, yaxshisi keyingi safar gaplashamiz. Qo'yib yuboring. Judayam ko'p ichyapsiz. Ha? Seningcha nima sport bilan shug'ullanaymi, ha? Balkim balet yaxshidir, baqmatan diyu. Bizani kasbimiz juda ham nozik kasb. Biz har xil vaziyatlarga tushamiz, bildingmi? Ichishga majburmiz, hamma san'atkorlar shunday qiladi. Yo'q, hamma emas. Sizga o'xshaganlar boshqalarni ham badnom qilyapti. Timur, hammasi rejadagidekmi? Ha, rejadagidek. Ertaga svideniye. Bir ikki kunda tugatamiz. Mayli, unda ertaga kelaman. Xo'p. Samira. Assalomu alaykum. Kto moshet sravnitsa s
Samir моей, блистающий искрами черной качей, как на небе звезды осенних ночей. Со страстной негой в ней дивно полно, в ней все, опьяняет в ней все, как вино. Браво! Браво! Ой, Марифаке! Марифаке! Окей, жаным, браво! Самира Джонова, сені жанымдан артық яхшы көремін. Хайатымды сенсіз тасауыр қыла алмаймын. Қылген қопалығым үшін мені афу ет. Қайтармаслікке сөз беремін. Ортамыздағы гене күдіретіні ұнытшыны сорап, мәні о күллеріні тақдим етемін. Marif jon aka! Marif aka! Aziz dostum, senga xotirjamlik va'da qilmayman. Barcha sinovlaring hali oldinda. Hammasi oldinda. Komila. Oy, Samira, yuragim yorvar edi-ku. Sen nima qachon qo'yda bo'lsa kerak deb o'yladim. Bu yerda nima qilyapsan? O'zim pochtada biron yangilik bormikan deb kelgan edim. Sen nima qilyapsan bu yerda? Bilasanmi, bitta hujjatni ko'chirib olishim kerak edi, shunga keldim. Men esa bir xatni ko'chirmoqchi edim. Yo'q, bu seni xat emas, meni qog'ozlarim. Tegma. Dugona jon. Komila, qanaqa qog'ozlar? Senga nima farqi bor, Samira? Meni ham o'z sirlarim bo'lishi mumkinmi? Komila, qanaqa sir? Men bilay. Komila, ko'rsata qol. Mendan yashiryapsanmi? Yo'q. Komila, agar hozir ko'rsatmasang, bir-birimizga bo'lgan ishonch yo'qoladi. Buni tushunyapsanmi? Ko'ra qol. Avtomobil sotib olish uchun qarz so'rash arizasi. Komila, qanaqa tentaysan? Ayta qo'ysang bo'lmasmidi? Mashina uchun hujjatlaru? Sizlarga surpriz qilmoqchi edim. Hech kim xabardor bo'lmasin deydim, sen esa menga ishonmaysanmi? Komila, dugonajon, jon o'rtoq. Meni kechir, men ahmoqlik qilib qo'ydim. Kechir, iltimos qilaman. Bilasan-u, anov xatlardan keyin hammadan qo'rqadigan bo'lib qoldim. Kechir meni, iltimos qilaman. Kechir. Yaş geldiler. Yaş. Böyle kal. Kanı. Rahmat azizlerim, rahmat. Nihayet sahnede sizler kütken, sizlerin uşbu koşonaga yığılışki mecbur etken. Ritm kraliçesi, musika mabudası ve acayip ova sahibesi. Hanımlar ve...
qanday mas'uliyatsizlik. Nima qilmadi? Halok bo'lishi yoki nogiron bo'lish mumkin edi. Bu tasodifmi yoqasidan qilinganmidi? Buni aniqlash kerak. Komila, uni bu yerga boshla kel. Hozir militsiyaga qo'ng'iroq qil, militsiya chaqirasan. Shundaymi, militsiya chaqirasan. Tekshiruv o'tkazishsan. Shaxsan o'zim shug'ullanaman bu ishni. Buni o'z holicha qoldirib bo'lmaydi. Buning uchun javob berasanlar. Qallig'imga suiqasd qilmoqchi bo'ldilaringmi? Hammangni qamoqqa tiqaman. Tavbalaringga tayantiraman. Tuzumsan jonim. Marfa keltimas, baqirmang. Shundog'im boshim og'riyapti. Samira, jongina. Menga hech nima qilgani yo'q. Ozgina qo'rqdim xolos. Yo'q, nima deyapsan? Baqirganim yo'q. Agar senga biror narsa bo'lganda men qanday yashardim bu dunyoda? Nimalar deyapsan, Marfa aka? Iltimos, meni hol qoldiringlar, kiyinib olishim kerak. Eshitdilaringmi? Meni qallig'im yolg'iz qoldirishlaringni so'rayapti. Keyin kirar. Xola deganim yolg'iz deganim. Kiyinib olishim mumkinmi? Meni kechir jonim. Ketdim. Seni tashqarida kutaman. Bu yoqqa kirish mumkin emas. Samira kiyimini almashtiryapti. Menga qara, sendan g'oyat minnatdorman. Samira ham rahmat aytib qo'ying deb aytdi. Mana meni vizitkam. Menga qo'ng'iroq qil. Kerak bo'lsa yordam beraman. Isming nima edi? Sayid, faqat. Faqat maqatni qo'y. Bizning nikoh to'yimizda aziz mehmonimiz bo'lasan. Zo'r yigit ekansan. Rahmat. Shoshmay turing, iltimos. Maylimi telefoningizni yozib olsam, Samiraga beraman. Marhamat. Biz bu konsertga shuncha tayyorlangandik. Shuncha kuch sarflagandik. Omon qolganingga shukr qilsang-chi. G'alaba yo tantanalar hali oldinda. Nima o'zingni qari hisoblayapsanmi? Hali shunaqa mashhur bo'lib ketamiz, hammani og'zi ochilib qoladi. Mana ko'rasan, ana u ma'ruf tashqarida quturgan itdek turibdi. Hech kim kirgizmayapti. Said ham ketib qoldi. Uni telefonini olib qoldim sen uchun. Men aziz degona jonim. Sensiz nima qilardim? Unga minnatdorchilik bildirishim kerak. Axir u hayotini xavf ostiga qo'ydi. U bo'lmaganda gaplashib o'tirarmidik hozir? Bilasanmi, u yoqimtoyga ekan. Iye, xursandchilik qilyapsizlarmi? Samira, mashina qorovullar bilan orqa eshikda kutib turibdi. Yur, o'zim kuzatib qo'yaman. Rahmat, lekin Alisher akam oborib qo'yaman deganlar. Alisher aka, juda ham soz. Oborib qo'yadi. Men yomoyon ketaman. Ehtiyoringiz. Bo'ldi, kelishdik. Tezroq. Samira, qayerda qolib ketding? Ishlaringiz qalay? Qishki kiyimlar olaldingizmi? Ko'ngling to'q bo'lsin. Qishki kiyimlar ham, sponsorlar texnikasi ham, o'yinchoqlar magazinidan kichkintoylar uchun sovg'alar yuborishdi. Juda soz. Ularga qo'ng'iroq qilib, rahmat aytib qo'yaman. Samira. Mehribonlik uyi direktori. Sen bilan tanishgisi kelyapti. Iltimos qilgandikki, bunaqa uchrashuvlar kerak emas deb. U senga chin dildan minnatdorchilik bildirmoqchi. Buni nimasi yomon? 2 daqiqa vaqt ajrat. Mayli. Yaxshi. Masud opa, 1 minutga mumkinmi sizga? Samiraxon, vali ne'matimiz bizni. Qo'ying, unaqa demang opajon. Qachondan beri orzu qilaman siz bilan tanishishni. Bo'shamayman shu ulgurdan. Bizni qanchalik minnatdorligimizni bilsangiz edi, jon qizim. Ko'rsatgan mehr-muruvvatingiz uchun. Menga minnatdorchilik bildirmang. Bu yolg'iz meni xizmatim emas. Bu ishga Fond Forum bosh bo'lgan. O'z nomimdan emas, bolalar nomidan. Bilasizmi, ular sizni juda ham yaxshi ko'rishadi. Ehtimol biroz vaqt topib uyimizga mehmonga kelarsiz. Biz konsert qo'yib beramiz sizga. Bizni bolalarimiz juda ham iqtidorli bolalar. Rahmat, albatta harakat qilaman. O'z nomimdan hamma gazetalarga minnatdorchiligimizni e'lon qilaman. Bayramda televideniye keladi. Unda ham e'lon qilamiz. Sizdek yaxshi odamlar borligini hamma bilib qo'ysin. Masud opa, biz kelishgandik-ku, yordamni hammaga e'lon qilmaymiz deb. Hatto televideniye va gazetalarga ham. Mashinaga yukni ortib oldik, bemalol ketavering. Rahmat qizim. Salomat bo'ling. Xayr. Xayr. Yana bir bor rahmat. Xayr. Xayr, xayr. Tak. Yigitlar, yuk ortishni tugatamiz. Shoshmanglar. Xo'sh, endi bortni yopamiz. Bu seni eng yaxshi ko'rgan qo'g'irchog'ing-ku. To'g'ri, eng yaxshi ko'rganim. Lekin men uni o'ynab bo'lmaydi, endi boshqalar o'ynasin. Endi prezidentni tushiringlar. Bo'ldi.
Endi ketaverishingiz mumkin. Yaxshi yetvalinglar. Ketdik. Stop! Ajoyib dubl, 20 daqiqa tanaffus. 20 daqiqa tanaffus, bemalol choy poy ichib kelaveringlar. Rahmat. Nimaga krim qilyapsiz? Biz jihozlarni o'zgartirishimiz kerak, tanaffus dedim-u. Samiraxon, siz har doimgidek maftunkorsiz. 20 minut vaqtingiz bor, biroz dam olib choy poy ichib oling. Nega qarab turibmiz? Salom xaloskorim. Sizni rosa ham qidirdim. Bu yerda nima qilyapsiz? Men shu yerda ishlayman. Paparatsi? Yo'q, bu yerda ofisim bor. Studiya ham. Tasodifan ovozni eshitib qolib, kirishga qaror qildim. Ishimni ko'rmoqchi bo'ldingizmi? Sizga o'z ish joyimni ko'rsataymi? Tanaffus payti hozir. Mayli. Unda yuring. Uncha uzoq emas. Ochig'ini aytsam, sizni bu yerda uchrataman deb kecha o'ylamagandim. Nimaga? Axir bu yer kinostudiya bo'lsa. Siz ko'proq audio studiyalarda ishlaysiz. Koridordan o'tib ketadim, ovozni eshitib qoldim. Nahotki bu Samira bo'lsa deb quloqlarimga ishonmadim. Kirsam siz. Aytim ko'z o'g'imas deb. Mana keldik. G'alati joylar ekanmi? A? G'alati. Ehtimol. Marhamat. Bu yer meni bir tanish rassomning ustaxonasi. Kechirasiz. U hozir chet elda. Mendan makoniga qarab turishimni iltimos qilgandi. Hozir. Hozir, hozir. Mana, o'tiring. Rahmat. Bilasizmi, menga bu yer yoqadi. Kinostudiyaning barcha devorlari buyuk ijodkorlarning g'oyalari, kechinmalari, his-tuyg'ulari bilan qorishib ketgan. Men ham hayotga bo'lgan munosabatimni boshqalarga bildirmoqchiman. Choy ichasizmi? Juda ham chiroyli gapirar ekansiz. Yo'q, rostdan ham shunaqa fikrdaman. Bilasizmi, meni nazarimda har bir odam umri davomida o'zi haqida film oladi. Bular obyektivlar, mana bu axborot manbai. O'rganimizdan so'ng barcha filmlar umumiy bir arxivga tashlanadi. Bir tasavvur qiling, qanday filmlar yig'ilgan ekan u yerda inson dunyoga kelgandan beri. Marhamat. Hayratomos nazariyot. Ota-onangiz bormi? Yo'q, Samira. Ota-onam bolalik paytimda qazo qilib ketishgan. Kechiring. Kechiksiz, xijolat bo'lmang. Tog'amnikidan qishloqda katta bo'lganman. Toshkentda o'qidim. Jurnalistikani tugatib, keyin New Yorkda grant bo'yicha o'qidim. Hozir ishlayapman. Ba'zi informatsion agentliklarda. Topishim yaxshi, menga yetyapti. Siz turmushga chiqyapsizmi? Yo'q, bu hali bo'lmadi. Mayli, ma suratlaringizni bir ko'rsam? Mayli. Bu ekologik ekspeditsiyami? Shunaqaroq. Dengiz qurib, o'lik ko'lga aylanyapti. Tuproqdagi tuz miqdoridan yerda hech nima ham o'smaydi. Hatto ona sutida ham shu tuz mavjud. Suratdagi bolalardan ko'pchiligi hayotdan ko'z yumgan. Bu fojia oldida tashvishlarimiz dengizdan bir tomchi xolos. Ha. O'lim degan dahshat oldida hamma narsa tiz cho'kadi. Men hozir ko'rgazmaga tayyorlanyapman. Ko'rgazmaga? Ha, men tentakni ahmoqona orzuim bor. Parijda ko'rgazma o'tkazish. Parij foto degan. Ko'rgazma bor, mashhur. Parij. Bu aniqmi? Hozircha yo'q. Unga yetarli pulim yo'q. Maylimi, esdalik uchun suratga olsam?
Tanaffus vaqti o'tdi. Yo'qdi, men iltimos. Keling, kelamiz birga tushamiz. Keling. Choy uchun, qiziqarli suhbat uchun rahmat. Ha, 20 minut xuddi 1 soniyadek o'tib ketdi. Yana kelasizmi? Suratni olib ketgan. Siz kutasizmi? Ha. Albatta kutaman. Umid va ishonchingiz. Yetar endi, filosof. Mayli, ko'rishguncha. Samira, mana uni ko'rchi. Yoqyaptimi? Menga dadam 2 yil oldin yer hadya qiluvdilar. Qanaqa uy quramiz? Mana bir necha variantlar. Mana bu Shvetsariya modeli, ispanlar uyi. Menga esa ko'proq mana u yoqyapti. Ingliz tilida. Maruf, meni tinch qo'ying, iltimos. Samira, u nima deganing? Men hammasini o'ylab qo'yganman. Ota-ona bilan yashash bu qullik axir. Urf-odatni talab qilishadi. Buyruq bera boshlashadi. Qisqasi, ko'ngildagidek yashay olmasang kishi. Siz ajoyib odamsiz. Tuyg'ularingizni hurmat qilaman, lekin biz birga bo'la olmaymiz. Men sizni sevmayman. Suratkashmi? Ha. Nima? U bilan uchrashdingmi? Ha. Qachon? Kecha. Xo'sh, nima qildinglar? Gaplashdik, surat tomosha qildik. Shunaqa degan. Mana ular nimaga olib keldi bunda? O'tir. Samira, sen menga va'da berishing kerak. Qanaqa va'da? Men hech kimga va'da bermayman. Hech kimga bermaganman ham. Mahbuba opa, salom. Kela qolsan. Izzatni kech qolyapman. Ha, shoshilma. Televideniyada hech qachon kech qolmaysan. Xo'sh, nima qilamiz? Oo, grimni hojati ham yo'q-ku. Ke, salpal yangilab qo'yaman. Mayli. Shirin chaqirdimi? Hali yana dutor guruhdagi qizlar ham kelish kerak grim qilgani. Lekin hali kelishgani yo'q. Shunday ekan, kech qoldim deb siqilma. Siqilmayman. Привет. Кто у нас больше проблем? Самира, Джона. Яшимаса, Азизам. Ты сегодня неотразима. Рахмат. Бўлди, Самира, бора қой. Qani qizlar, kimdan boshlaymiz? Menda. Studiyada ko'rishamiz. Bye bye. Paka paka. Buncha omadli bo'lmasa ba'zi zot paslari. Kim aytyapsan, Hilola? Kim u bo'lardi, Samiranida? Bir zo'r yigitga erga tegyapti, eshitgandirsiz? Shu ham adolatdan bo'ldimi? Raz, dva, boyvachchani xotini. Qayerda ortiq boshqalardan bu zot pasi? Алло, тупица, хватит, а? Ты ж пыль поднимаешь, корова. Алло, мигей не шляд, кинки я хамасмана башарам где чуэды. Оба. Салом, азиз достар. O'zbek estradasi yulduzlarining yaqinda bo'lib o'tgan xayriya konsertlari hali ham barchamizni yodimizda. Bu konsertda dutor guruhi tashabbuskor va ishtirokchi bo'ldi. Shunday qilib, bugungi eshitirishimiz mavzusi mehr va muruvvat. Bugun studiyamizda dutor guruhi qatnashchilari Hilola va Lola. Shuningdek, o'zbek estradasining yulduzi sohibjamol Samira. Hilola, xayriya konsertni o'tkazish fikri kimga tegishli ekanini so'zlab bersangiz, iltimos. Men biz guruhimiz bilan nima qilsak bizga ham boshqalarga ham ma'qul bo'larkin deb o'yladik. Shunda bizni prodyuserimiz xayriya ishlari bilan shug'ullanish kerak. Shunda konsertlarni televizorda namoyish etishadi. Obro'ylarim ko'tariladi dedilar. Voy, o'sarik. Kechirashirin, yana bitta dubl olsak bo'ladimi? Buni o'chirib tashardik, a? Ha, yaxshi. Unda meni gapimdan boshlaymiz. Mumkinmi, Dima? Ha, Shirin, ishlayveringlar, ishlayveringlar. Miqqitmay tur, Gulvars. Biz tayyormiz. Hilola, xayriya konserti o'tkazish fikri kimdan chiqdi? A
Uzr, yana bir marta mumkin mi? Yana bitta dubl. Shirin kechirasiz, mumkin mi? Muhimi siz hayajonlanmang. Bizda kasetalar juda ko'p. Shirin, iltimos, seks aniqroq bo'lsin. Plyonkamiz ketyapti axir. Aha. Hilola, xayriya konsertni o'tkazish fikri kimdan chiqdi? Xo'sh, biz haligi biz uzoq tayyorlandik bunga. Hamma artistlar bilan gaplashdik. Yana haligi ular bizni qo'llab-quvvatlashdi. Bilasizmi, hech ham kutmagandik. Xullas, hammamiz ruhimiz ko'tarilib ketdi. Haligi yana haligi guruhimiz a'zolari haligi bunday tadbirlarni muntazam o'tkazishga qaror qildik. Borishu? Rahmat, Hilola. Arzimaydi. Samira, siz bu kabi tadbirlar haqida nima deya olasiz? Ochig'i men qizlarni bunday ajoyib va muhim tadbir o'tkaza olganlaridan g'oyat xursandman. Bu kabi yorqin tadbirlar hayot zarurati. Ular jamiyatimiz e'tiborini beixtiyor o'ziga jalb etadi. Zero o'zgalarga bo'lgan mehr-oqibatimiz hissini qalbimizda doim ardoqlab kelishimiz kerak. Va mehrga muhtojlarga ko'rsatayotgan muruvvatimiz kundalik zarurat bo'lib qoladi va hayotimiz yana ham go'zal bo'ladi. Barakalla, ichlaringda aqlli gap gapira oladigan odam bor ekan-ku. Gap bunday, Samira, sizga katta rahmat. Shirin, boyiga qiz yana bitta dubl yozaylik. Faqat iltimos, yana haligisiz. Kelishdikmi? Diqqat! Tayyorlandik. Juda yaxshi, tushunarli. Kameralar! Nima dedi? Nima dedi? Haligi joydan Hilola yana bitta dubl. Siz tayyormisiz? Dushanba kuni. Kechirasiz. Sog'lig'im haqida spravka kerak edi, prava uchun. 31 xonaga kiring. Rahmat. Voy, salom, qahramon. Yaxshimisiz? Men Komila. Esladim, salom. Samiraning ishlari qalay, yaxshimi? Samiraning ishlari yaxshi. Men u bilan uchrashib turasiz deb o'yladim. Meni hayron qoldirdingiz. Yo'q, tasodifan uchrashib qoluvdik o'sha palakatdan keyin. Borishu. Nima xulosaga keldi tergov? Qanaqa tergov, nima deyapsiz? Samira hech kimni jazolamasliklarini iltimos qildi. Juda ham soddada. Aftidan pirotexniklar xato qilishgan bo'lsa kerak. Ha. Menda seni surating bor edi. Yo'q. Mana Samiraning kiyimida yurgani esingdami? Juda ham zo'r chiqqansan. Haqiqiy yulduzdek. Bu senga. Minnatdorman. Nimaga Samira bilan aloqa qilmayapsiz? Boshlanishi juda ham zo'r bo'ludi. Bilmadim. Ishim ko'p, doim safardaman. Keyin uni qaylig'i juda ham jiddiy rashk qilib yurmasan. Qo'rqaman deng. Alo? Salom Samira. Topchi kim uchratganimmi? Seni to'y yurak xaloskoringni. Shundoqqina yorimda turibdi. Ushlang. Bu Samira, ushlang. Alo. Samira, salom, bu Said. Bilasizmi? Tasodifan dugoningizni uchratib qoldim. Hozirgina safardan qaytib keldim. Ishlaringiz qalay? Sizni kichalik qizig'imas. Sutkalab studiyadaman. Albom yozyapmiz. Balki biroz vaqt toparsiz. Uchrasharmidik? Yaxshi. Men o'zim qo'ng'iroq qilaman. Uchrashuvga kelishib olamiz. Xo'pmi? Yaxshi. Kutaman. Ko'rishguncha. Barakalla. Rahmat, Komila. Men o'zim jur'at qila olmasdim. Xizmatingizdaman. Juda ham sho'x bo'l ekansiz. Bo'pti, men boray, bitta hujjat kerak edi. Siz ham bu yerga hujjat olgani keldingizmi? Ha, shunaqaroq. Bo'pti, men ketdim. Sizni ko'rganimdan xursandman.
Xo'sh. Endi boray. Darrov. Ha. Bugungi kun uchun minnatdorman. Men sizdan minnatdorman. Men bugungi kundek hech qachon baxtiyor bo'lmaganman. Xayrlashkim kelmayapti. Qo'ying Said. Bugun uchib ketyapman. Qayoqqa? Shimol tomonga ish bilan. Bir haftada qaytaman. Yana ko'rishamizmi? Men sizni kutaman. Nima deganimni eshitdingmi? Ko'rinishing yomon emas edingiz. Barakalla. Eshitish qobiliyating zo'r. Axir men qo'rqichiman. Samira qizim, sen menga endi nima qilishimiz kerakligini aytib ber. To'yga tayyorgarlik ko'ramizmi? Yo albomni yozib, konsertga tayyorlanamizmi? Alisher aka, biz albom ham yozamiz, konsertga ham tayyorlanamiz, hammasiga ulguramiz. Bilsangiz edi qancha g'oyalarim bor. Bu juda ham yaxshi. Lekin faqat o'sha g'oyalaringni yozma ravishda bersang, nimaga desang, yozma ravishda yaxshiroq saqlanadi. Quruq qoshiq qizim, og'iz yirtishi mumkin. Komila, nima bo'ldi? Komila. Kim seni xafa qildi? Gapir, nega indamaysan? O'sha mashinani shunaqa ham orzu qilgandim. Rangini ham tanlagan edim. Rulda ham o'tirib ko'rdim. Bank menga kredit bermadi. Bas qil, shu arzimagan narsaga ham yig'laysanmi? Albomni chiqarib olaylik. Hech qaysi bank bizga yo'q deya olmaydi. Alisher akamiz esa bizga qarz berib turadi, shunaqami? Hozircha bir narsa deya olmayman, hammasi o'zlaringa bog'liq. Lekin bir narsani aniq bilaman. Alisher bank yig'loqlarga kredit bermaydi. Komila, sendan yordam so'ramoqchi edim. Jonim bilan qanday? Saidga bir sovg'a qilmoqchiman. Sovg'a? Odatda erkaklar sovg'a berishadi. Shuning uchun sovg'ayam. Boshqacha bo'ladi. Saidni Parijdagi ko'rgazmada qatnashishini ta'minlamoqchiman. Yordam berasana. Haliga rasmiyatchilik degandek. Samira, ko'rgazmada qatnashish ozmuncha pul turmaydi. Yangi uyga pul yig'ib qo'yuvdim. Menimcha yetsa kerak. Nima balo, hamma pulini unga bermoqchimisan? Qizg'anchilik qilmagin. Yordam berasanmi yo'qmi? Albatta yordam beraman. Faqat senga rahmim keladi. Tindak. Rahming kelmasin. Parijga boramiz, xohlaysanmi? Kim xohlamas ekan? Tasavvur qil, Parij, ko'rgazma, fransuzlar, madam, sava. Fransuzchani bilasanmi? Yo'q. Unda o'rgan. Men sevaman, sen sevasanmi? Stop, stop. Yaqaki. Bilasanmi? Bu qanaqa qo'shiq? O Samira, meni go'zal qallig'im. Ma'ruf aka, bu yerda yigitlar bilan qo'shiq aytayotgan. Men sizga qallig' emasman. Kel, bu yoqqa. Kela. Ma, ishla. Nega qallig'im bo'lmas ekan? Nikoh o'ziga sovg'a qildimmi? Qildim. Qo'lingni so'radimmi? So'radim. Nega endi qallig'im bo'lmas ekansan? Oldik. Sen nimaga tirjayib qarab turibsan? Ha? Meni ustimdan kulyapsanmi? Lapuh. Ma, shular buni senga qani
Bu yerdan tiyolar eni şıkkılatıp kollarin içi bar buldu, bar, bar dedim. Koşuğunu kin ayıtı beresen, halı kop koşuk ayıtı beresen. Hop mu? Ben sevam, ben seni sevasam mı? Marufake, mastsız. Ertegi bukulgen işizden uziz ham uzdan bulasız. Üge barin. Ki? Şarmanda bulmastan. Sen bilen, yaplaş olışımız gerek. Meni esa sizda gapim. Nimaga bo'lmasa ekan, birinchi farzandimizni otini nima qo'yamiz? Asal oyini nechada o'tkazamiz bu yo Las Vegasdami o'ta? Barini kelishib olishimiz kerak. Bu juda muhim. Keyin ish bilan ovora bo'lib, bizga vaqt bo'lmaydi. Nega tushunmaysan? Maruf aka, bizni o'rtamizda hech nima bo'lmaydi. Uyimiz ham, bolamiz ham. Bizni yo'llarimiz boshqa-boshqa. Men bo'lsam bo'ladi deb yuribman. Hatto otam bilan urushib qoldim. Unda kim bilan o'rtalaringda hamma narsa bo'ladi. O'sha yalangoyoq notavon suratkash bilanmi? Axir qishloqni yangi fotoapparat sotib olishga ham puli yo'q-ku. Ha, to'g'ri, sizlarnikida yashashinglar mumkin. Axir, puli bo'lmagandan keyin qanaqa buyqursin? Keyin sizlarga otalik ham qiladi. Ha, qarabsanki baxtli yashaysizlar. Sen qo'shiq aytasan, u apparatini chiqillatadi. Oyim bo'lsa sizlarga mazali kotletlar. Miyadan ketadigan bunday hayotdan qutulishni bitta yo'l bor Samira. Menga turmushga chiqishim. Hech qachon. Men sizni sevmayman axir. Siz ham meni tarixchi ham sevmaysiz-ku. Meni sevmaysan-a? Unda kimni? Ana u yalanga yo'q, qishloq suratkashnimi? Gapir, nega indamaysan? Nima? Shunaqami? Siz Marufa aka. Rostini ayt. Bu suratlarni o'sha olganmi? Iltimos tegmang ular. Lablaringda tabassum. Tegmang. Nimaga u bilan doim baxtiyorsan? Qayerim kam undan? Gapir, sendan so'rayapman. Nimaga indamaysan? Gapir, gapir! Kechir meni, Samir. O'tinib so'rayman, kechir. Tinchlikmi? Ke, barini unutaylik. Sizni ko'rarga ko'zim yo'q. Nima bo'ldi, Samira?
Seni yarım günden beri kıdıraman. Havadır oldum senden. Samira nima bo'ldi? Hoy, au, senga nima qildi? Nima bo'ldi, urushib qoldinglarmi? Mayli, gapirgin kelmasa gapirmay qo'ya qol. Xursand qilmoqchi edim seni. Parijdan javob keldi, taklifnoma bilan. Mana hamma hujjatlar, shotam pul to'lashga. Sovg'a qilishing mumkin endi sevganingga. Kamila. Hamma yaxshiliklaring uchun rahmat senga. Qo'y senchi. Telefonga javob ber. Hech kim bilan gaplashgim yo'q. O'zing javob ber. Ha? Assalomu alaykum Dilbar opa. Ha, shu yerda. Pas bo'lib qopti qo'ng'iroq. Hozir beraman unga. Oy. Eshitaman, oyi. Qizim, seni bir yigit kutyapti. Uyimizdami? Ha. Kim ekan? Kelsang bilasan. Ketyapman. Xo'p. Kamila, men uyimga tezda ketishim kerak. Xafa bo'lmagin, keyin hammasini aytib beraman. Xo'p, yaxshi. Marfaka, hali bunaqa soda deyo'g'u. Kechigina internetda o'qigandim bu telefon to'g'risida. Senga sovg'a. Rostdanmi? Alo. Sarvar, alo. Hozir telefonni qaytar. Oy, aytdingizga? Qaytar dedim. Nima biz tilanchimizmi? Marfaka, iltimos bu yoqqa yuring. Kiring. Nimaga keldingiz? Nima militsiya chaqirishimizdasizmi? Da'vo arizasi yozaymi? Samira, men aybdorman oldingda, kechir, iltimos. Esingda bo'lsa, do'st bo'lib qolaylik deb aytganding, buni e'zozlayman. Men bugun oldingga bir do'st sifatida keldim. Ha, do'st sifatida boshiga kulfat tushgan do'stimga yordam qo'lini cho'zish uchun. Nimalar deb valdirayapsiz? Men valdirayotganim yo'q. Bugun ertalab oldimga anavi suratkashing keluvdi. Avvaliga uni bezbetligidan jahlim chiqib haydab samoqchi edim. Lekin u gapimni eshiting deb turib oldi. Uni orzusi bor ekan qandaydir Parij ko'rgazmasimi yey. Agar ko'rgazmani tashkil qilsam, xullas menga shart qo'ydi. Tashkil qilib bersang, Samiradan butunlay voz kechaman. O'zbekistonga qaytmayman dedi. Agar qilmasang, oxirgi umidim Samiradan. U yo'q demaydi dedi. Shunaqa Samira, u seni qo'g'irchoq qilib o'ynatmoqchi. Buni men do'st sifatida senga aytishni lozim topdim. Gapimga ishon. Nima deb javob qildingiz? Men uni o'ldirishga ham tayyor edim, o'lay ekan. Lekin bolalar yo'l qo'yishmadi bunga. Nima deb javob qildingiz? Javobini ertaga beraman dedim. Ko'rgazmasini pulini to'layman albatta. Tuyog'ini shiqillatsin bu yerdan, marvas. O'sha arzimagan pulni qizg'anamanmi? Agar sizni kechirishim haqiqatan ham istasangiz, boshqa chora ko'rmayman. Iltimos, endi keting. Marfa aka, tez-tez kelib turamiz anikiga. Xo'p akajon, rahmat. Kelaman, albatta kelaman. Marfjon, mehmon do'stligingiz uchun katta rahmat. Bemavrid kelib bezovta qilganim uchun uzr. Meni ma'zur tutasiz. Nimalar deyapsiz, Marfjon? Sizdek mehmonlarga eshigimiz doim ochiq. Rahmat. Kelib turing tez-tez. Xo'p? Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling, opajon.
kiring. Bu gul sizga, meni go'zal boshlig'im. Rahmat, lekin hojati yo'q edi. Sizni bu yerga Parijdagi ko'rgazma masalasi yuzasidan chaqirgandim. Shunaqa deng. Nahot bu masala shunchalik dolzarb bo'lsa. Masxarabozlik qilmang. Hamma narsa tayyor. Pul bilan biletni chiqaverishda dugonam Komiladan olasiz. Bor gap shu. Omon bo'ling. Samira, men sizga hammasini tushuntirdim shekilli. Ha. Tushuntirdingiz. Unda nimaga ikkalamizni g'ururimizni yerga uradigan tomosha ko'rsatib yuribsiz? Birinchi kuni yorasini aytsangiz bo'lardi-yu. Endi sizdan bitta iltimosim bor. Sizdan o'tinib so'rayman, Said. Shunday qilingki, bizni hayot yo'limiz hech qachon kesishmasin. Bor gap shu. Boshlas. Samira. U pulni oldimi? Samira, qo'y yig'lama. Qo'y yig'lash. Uni bunaqa ablahligini kim bilib qo'ysa? Opa! Opa! Ой, ассаламу алейкум! Спасибо, джоном, Самир! Какой финал! Какой финал! Чудо-зо! Ой, машина бумагенда и ткой на колар, надо дима лейки. Садыга ке, сіз хақиқи Элвис Пресли. Ну, это однозначно. Албатты куршамыз. Болды-болды, джонларов, албатты учрашамыз. Майн, бір бір айтын. Болды-болды, джонларов, хайр. Садыга ке. Odam bo'lmaydi. Tabriklayman. O'zi ham shundayligi chiqdi. Ko'rgan bo'lsa, tuzganman-ku. Samira, sal bunda qovog'ingni otsang bo'lmaydimi? Mana 6 oy bo'ldi uni ketganiga. Sen bo'lsang hali ham azi tutyapsan. Ha, sevasan uni. Nima bo'pti? Hayot davom etyapti-yu axir. Ha, davom etyapti. Lekin boshqa narsadan qo'rqayapman. Yana nima bo'ldi? Esindami internetdan xat yuborishadi? Ha, esimda, nima edi? Ularni uyimga yuborishyapti. Endi pochta orqali. Shundan qo'rqayapsanmi? Xayolingdan chiqarib tasha. Bo'pti, ko'rishguncha. Uygami? Yo'q. Meni juda muhim uchrashuvim bor. Nima, mendan yashiradigan sirin chiqib qoldimi? Qani gapir, kim u? Yo'q, aytmayman. Ko'z tegadi. Nega cho'chiyasan? Vaqti kelib hammasini bilib olasan. Mayli. Komila. Nima deysan? Yaxshi ham sen borsan. Yo'ldaman jonim, hozir yetib boraman. Ha, azizim. Yardım çakırıyla. Qayoqqa yaxshi qiz? Jarohatlangan qizni deganmi? Mumkin emas. Ahvoli qanday? Doktor tekshiryapti. Jarohati uncha emas. U bizdan hadib mashinasidan telefon bilan hujjatlarni olib kelishimizni talab qilyapti. Dugonasi ekansiz. Olib kelib berarsiz? Ha, hozir. Samira, unga nima qildi? Bilmadim, narsalarni olib kelmishdi. Trimi ish qilib? Shunaqa shekilli. Alo. Yo'q, bu qabil emas. Ma'rifaga sizmi?
Qo'ysa qo'yavermaydimi? Yur. Omadingiz bor ekan, yaxshi qiz. Sal miyish chayqalgan. Qattiq qo'rqib ketgansiz. Kamera qilaysan. Boshim sal og'riyapti. Xotirlamang. Mana telefoning sumkang. Menga hech kim qo'ng'iroq qilmadimi? Qildi, nomeri chiqmadi, uzib qo'ydi. Xo'sh, kasalxonaga ketdikmi? Siz biz bilan borasizmi? Yo'q, mashinam. Samira, sen bilan ortidan ketaver. Men birozdan keyin boraman. Xo'p, bo'lmasa orqamizdan yuravering. Ha? Alisher aka, qayerdasiz? Ha, xudoga shukr, jarohat olmagan. Miyasi sal chayqalgan, stressga uchragan deyapti. Stress deysanmi? Turgan gap avariyadan keyin. Samira, hozir to'g'ri, meni oldimga repetitsion zalga kelinglar. Nimalar deyapsiz, yarim kechada-ya? Soat necha bo'lganini bilasizmi? Komilani uyga borib qo'yishim kerak. Samira, qizaloqim. Men hammasini tushunaman. Avariya shunaqa ishki, qaysi tomonga bursang shu tomonga ketaveradi. Kutyapman. Ba'zi bir qog'ozlarga qo'l qo'yib berishinglar lozim. Zudlik bilan. Yaxshi, unday bo'lsa hozir kelamiz, yetib boramiz. Xayriyat, keldinglarmi? O'zingni yaxshi sezyapsanmi? Rahmat, yaxshiman ancha. Yaxshi, unda o'tir. Yetar. Bo'ldimi, Kamila? Endi tuyog'ingni shiqillat. U hamma aybini telekamera oldida bo'yniga oldi. Ja unaqa aqlli chiqmadi bu dugoning. Mana o'qib ko'r. Saidni xati. Yarim yilga kechikkan. Kamilani mashinasidan topdim. Suyukligim Samira. Men sizni chin dildan sevib qoldim. Ammo bu sevgimni sizga oshkor qilishga yuragim dov bermayapti. Sababi doktorlar menga bor yo'qi 6 oylik umring qolgan. Uyog'iga javob bera olmaymiz deb aytishdi. Shuning uchun birga bo'lamizmi degan savolingizga keyin tushunib olasiz deb javob qaytardim. 6 oy umrim qolgan bo'lsa ham shu davrni siz bilan, sizning yoningizda o'tkazish imkoniyatini berkin deb Allohga iltijolar qildim. Na iloj. Siz bilan hayotda birga qadam tashlash nasib qilmadi. Meni kechiring. Bu xatga 6 oy bo'pti. Ehtimol o'lgandir. Samira, Kamila Saidni qanaqadir qishloqda dedim. Uning tog'asi choyxonachi bo'lgan qishloq. Bo'ldi. Boshqa hech narsa bilmayman. Aytmagan. Men uni albatta topaman. Biz uni topamiz. Ehtimol dadangga qo'ng'iroq qilarsan. Shunday og'ir paytda senga maslahat berar har holda otang. Bo'ldi, bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yo'qlar solingan choydan ichsang, ancha yengil tortasan. Yana bir tasavvur qilgina shunchalik ham yomon ko'radim odamni. U meni o'ldirmoqchi bo'lgan. Alisher aka buni gumon qilgan ekan. Kamila meni badnom qilmoqchi, yo'q qilmoqchi bo'lgan. U hamma narsaga tayyor turgan.
Bilasizmi, u hamma yig'ib qo'ygan pulini o'sha suratkash uchun sovg'aga sarflamoqchi. Qanaqa sovg'a? Qanaqa pul? Uni bir umrlik orzusi Parijda o'z ko'rgazmasini o'tkazish ekan. Pulning nima aloqasi bor? Axir uni hamma xarajatlarini ko'tarmoqchi bo'lyapti. Bilasizmi, buni qancha bo'lishini? Menga bo'lsa mashina olishim uchun yordam berayam demadi. Siz menga yordam berasizmi? Mana, ana endi undan qutulish yo'lini topdim. Nima keragi bor bizga undan qutulishi? Ma'ruf Saidga tuhmat qilish yo'lini topgan. Komila esa bundan foydalangan. Hojat yo'q. Hammasiga men aytdorman. Bas qil, o'zingni ayblaverma. Hammasiga meni g'ururim sababchi. U bularni tekshirishga xalal berdi. Said bilan gaplashib hammasini bilib olsam bo'lardi-yu. Bir paytlar otam bilan gaplashishga ham or qilganman. O'zingni bos. Hayotda doimo bo'lishgan hasadchilar. Shunda bo'lsa ham buni kutmagandim Komiladan. Yaxshi ham hammasi o'tib ketibdi. Hech nima o'tib ketgani yo'q. Men uni sevaman. U meni sevadi. Shuncha vaqt birga bo'lishimiz mumkin edi. Mana shu eshik. Hozir kim kerak edi yaxshi qiz? Yaxshimisiz, menga Said kerak edi. Shu edi menimcha ustaxonasi. Said deng. Yaxshi, yaxshi. U kasalxonadan chiqib buyumlarini olib tushundim. Ketgandan beri hali ko'rganim yo'q. Rahmat. Arzimaydi. Qayerda? Aha, yaxshi, yaxshi. Rahmat. Rahmat, rahmat. Aha. Alisher ekan qo'ng'iroq qildi. U Saidni qarindoshlari qaysi qishloqda turishini aniqlabdi. Ketdik. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم Huzur rahmeti yağımız Allahu ekber. Allah Allah. Allah Teala qogallığa sabır versin Allahu ekber. Allahu ekber. Obalar hazır. Yaşımsan kızım. Senge bana onu verip koyayım digendi. Beni keçirsin onu kütüm olamaganım için dedi. Biz keçir onu